Hainler, def bolinler, def bolinler, zalimler, yokallerin, def bollerin, namertler, namertler, zalimler. Bu vakıya Maximilianus'ning o'sha hurmatli qariya bilan tanishishiga sabab bo'ldi. Maximilian og'ir yaralangan edilar. Xo'jayin uni deb urushganlari uchun qariya o'zini qarzdor deb hisoblardi. Maximilian hazratlarini uning uyiga olib bordik. Katta bir mahorat va jiddiylik bilan davolashga kirishdi. Yok yok, dam olishingiz kerak. Harakat qilishingiz ota xavfli, yaringiz juda og'ir. Galius, shu yerdaman. Men shu yerdaman. Kech qolganimizga Helen xavotirlanayotgan bo'lsa kerak. Men borib uni xabardor qilaman. Siz damingizni olavering. Xotirjam bo'ling xo'jayin. Juanun va boshqa do'stlarimga ayt. Ehtiyot bo'lsinlar. Diocletianus meni so'rasa, idora ishlari bilan Philadelphia tashqarisida ekanimni aytsinlar. Menga yordam bersinlar. Xo'p bo'ladi xo'jayin. Siz hech ham xavotir olmang. Men tez orada qaytib kelaman. Xo'jayinimga yaxshilab qarang. Shunday qilib bu voqea yagona Allohga iymon keltirgan o'sha qariya bilan tanishishlarga sabab bo'ldi. Yaraning ustida ancha teri qoplabdi. Meni kechiring. Ular uchun bundan ortig'ini qila olmadim. Yo'q, yo'q, juda yaxshi. O'zi buni qayerdan o'rgangansiz? Bu ota kasbim. Albatta, Rim tabiblarining kasblari bilan taqqoslab bo'lmaydi. Sizni kim bunday ahvolga soldi? Iltimos aytib bering. Unchalik emas, janob. Yuz yillardan beri insoniylikdan nasibasini olmagan rimliklarning bu qamchilari shafqatsizcha ustimizga tushyapti. Biz bunga o'rganib ulgurdik ham. Hech narsa qila olmayapmiz. Men bir rimlik sifatida sizlardan uzr so'rayman. Biz rimliklar o'zlarimizni dunyoning eng madaniyatli insonlar deb hisoblaymiz. Aslida qarasangiz, eng vaqtli usullardan foydalanmoqdamiz. Sizlar boshqa rimliklardan tamomila boshqachasizlar. Aslini olganda, bizning ham boshqa rimliklardan unchalik farqimiz yo'q. Yo'q, yo'q. Bu shubhasiz to'g'ri emas. Sizga bir savol bersam bo'ladimi? Albatta, so'rayver. Aytingchi, siz u rimlikka yordam berish o'rniga nima uchun u bilan urushdingiz? Buni men ham bilmayman. Faqat men bilgan yagona narsa bu zolimlar bilan birga bo'lmaslik. Balki bu tug'ma bir xohishdir. Ochig'ini aytsam bilmadim. Lekin dunyo sevgisi va undagi narsalardan foydalanish ham tug'ma hissiyotdir. Nima uchun bu tug'ma hissiyotdan foydalanmayapsiz?
Hop yaxshi. Yaxshi yoki yomon amallar qilish haqida nima fikrdasiz unda? Men oqibatini o'ylamasdan birorta ham amal qilmayman. Xoq yaxshi, xoq yomon amallarim bo'lsin, barchasining oqibatini ko'rishimga ishonaman. Buning keskarisi bo'lganida edi. Hayotda yashashimning ma'nosi aslo qolmasdi. Aslo bo'lmas edi, aslo. Bu yaxshiliklaringning mukofotini kimdan olasan? Qul yoki xizmatkorlaringiz mukofotlarini kimdan oladilar? Aytinglar. Xo'jayinidanmi? Xo'jayinidan. Ya'ni sizlardan. Men ham mukofotimni xo'jayinimdan olyapman. Hammaning bir egasi bo'ladi. Ya'ni sen mukofotingni iymon keltirgan Allohingdan olishingni aytmoqchi bo'lyapsan. Senga qo'shilaman. Yaxshi va yomon amallar uchun undan yaxshiroq xo'jayin bo'lishi mumkin ham emas. Ammo men o'z qo'llarimiz bilan yasagan butlarimiz uchun yaxshi yoki yomon amallar qilish darajasida hali aqldan ozganimcha yo'q. Men yagona bir ilohning borligini bilaman. Bunga ishonchim komil. Ammo u qanday bir tangri va qayerda buni bilmayman. Mening tangrim, mening yaratuvchimdir. Ammo sizning tangringiz yoki rimliklarning tangrilari insonlar tomonidan yasalgan. Bor gap shu xolos. Yo'q. Men sening tangringa ham ishonmayman. Agar yahudiy bo'lsang, faqat o'z qavmingning tangrisiga ishonasan xolos. O'qidim, Tavrotlaring payg'ambarlaringga bo'xtonlar qilgan. Men yagona tangrini osmondan yerga tushib, payg'ambari bilan jang qilib, undan yengilganiga hech ham ishonmayman. Va agar sen masihiy bo'lsang, sening tangringa ham ishonish juda qiyin. Chunki masihiylarning tangrisining ham rimliklarning tangrilariniki kabi o'g'li bor. Buni Injil aytmoqda. Men barcha kitoblarni o'qishga harakat qilganman. Sening bu gaplaring Hazrati Masihning emas, uning izdoshlarining turli xil maqsadlarda o'ylab topgan narsalaridir. Ular rimliklarni o'zlarining diniga chaqirish maqsadida Masihning samoviy dinini rimliklarning moddiy diniga aylantirdilar. O'sha keksa odam Maksimilianga eski Injil haqida gapirib berardi. Ammo men bu paytda bu so'zlardan ko'p narsani tushunmasdim. Nima bo'lganda ham u kishini aytmoqchi bo'lgan ko'p gapi bor edi. Ruxsat bersangiz sizlarga o'z e'tiqodimni tushuntirsam. Men bir muvahhidman. Yagona Allohga iymon keltiraman. Meni payg'ambarim Hazrati Isodir, boshqa birov emas. İsa'nın tangrisi bilan masihiylarning tangrisi bir emasmi? İsa'nın tangrisi undan avvalgi barcha payg'ambarlarning tangrisi bo'lishi bilan birga undan keyin keladigan eng so'nggi payg'ambarning ham tangrisidir. Bundan boshqa ishkallaringiz aqllarimizning o'ylab topgan narsalaridir. Aytingchi, bu aytganlaringizni isbotlaydigan dalil hujjatlaringiz bormi? Juda ham ko'p dalilim bor. Bularning ichida jonimdan ham aziz sanaydigan bir kitobim bor. Kitobni ko'rsam bo'ladimi? Albatta, albatta, nimaga bo'lmaydi? Keksa kishi Barnaba Injilini Maksimilianga ko'rsatdi va u kishi bu Injilni oxirgacha o'qib chiqdilar. O'zlari uchun ham u Injildan bir nusxa yozib olmagunlaricha u kishining uydan chiqmadilar.
O'sha voqea va o'sha kitob Maksimilianni Hazreti İsa'nın dinini kabul qilishlariga sabab bo'ldi va darhol iymon keltirdilar. Galius, Maksimilian haqiqatan ham Tangrining eng yaqin va yaxshi ko'rgan qullaridandir. U menga Hazreti İsa'nın tushuntirgan narsalari bilan bugun uning dinidagilarning tushuntirayotgan narsalari orasida mana bu daraxt bilan kichikchalik farq bor ekanini aytgan edi. Ba'zi gullarning hidi uzoq-uzoqlardan ham kelishi mumkin, Galius. Umid qilamanki, rimliklar bilan bog'langan bu bog'chimiz abadiy bo'ladi. Ruxsatingiz bilan hozir sizlarga yahudiy qavmining hadiyalarini taqdim qilaman.